Обед dan beri man telefon kutaman. Bitta нормальный мужик, hali festa chiqib мужик lik qilasizlar-ku. Ba'zi bir qo'shtirnoq ichidagilarga tegishli. Shunaqa qilib bir aloqaga chiqinglar, kutyapman sizlarni, jigarlar. Agar gapirgan gaplaringga действо qilib, gapirgan gaplaringga javob berib, sizlar haq bo'lib chiqadigan bo'lsalaring, mana shu Gentrani подарка qilib yuboraman. Agar o'g'il bola bo'lib, erkak bo'lib gaplaringga javob berolmay qoladigan bo'lsalaring, ikkita odam qo'yamiz men tarafda, ikkita odam qo'yamiz sizlar tarafda, ikki taraf eshitib ko'riladi. O'shandagina bir qarorga kelinadi, kim to'g'ri, kim noto'g'ri. Agar noto'g'ri gapirib qo'ygan bo'lsalaring, xalqni oldiga uzr so'rab chiqasizlar. Мужик lar, qanisizlar? Mana shu Gentrani подарка qilib yuboraman. Agar gaplaringga действо qila olmasalaring, yoniga bitta Gentra qo'yib qo'yasizlar. Bormi мужик gapirib chiqqanlar? Kutib qolaman sizlarni. Хайп da esa bosib yotibsizlar. Bizga kontent kerak bo'lsa, biz боец lardan foydalangan emasmiz. Oldindan Rahmonali bo'lib kelganmiz, hozir ham Rahmonali bo'lib yuribmiz. Просто ba'zi bir xotinga o'xshaydigan bolalarni deb turib, ba'zi bir yordamga muhtoj sportsmen ukalarimizni yordamimizdan qo'limizni sovutib qo'yapsizlar. Odilxon ukamiz esa, biz hech qachon hech kimga husumatimiz yo'q, aytadigan gapimiz, siz ham trenddan qolmay debsizda, shu festdan bir foydalanay debsizda, ukajonim, omadingizni bersin. Bizda aytadigan gapimiz, sizni shapaloq yegan videongizni ko'rib chiqdim. Sizni oriyingiz uchun ham albatta Erkabo'landan, xudo xohlasa, javobini olamiz.